Ma'lumki, so'nggi vaqtlarda energiya resurslari, xususan tabiiy gazdan katta hajmda noqonuniy foydalanish holatlari mamlakatimizning turli hududlarida tez-tez kuzatilib turibdi. Jumladan Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi sexlarning birida ham tijoriy maqsadlarda tabiiy gaz tarmog'iga yashirincha ulanib olgan uddaburonlar aniqlandi. Ular davlat manfaatlariga 520 million so'mdan ortiq zarar yetkazgani ma'lum bo'ldi. Muxbirimiz lavhasida bu haqda so'z boradi. Bu Marg'ilon shahrida joylashgan ishlab chiqarish sexi. Tadbirkorga tegishli. Ishbilarmon faoliyatiga hech kimning qarshiligi yo'q, ammo manzilda bilsa hazil, bilmasa chin qabilida tabiiy gazdan noqonuniy foydalanilayotgani Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Marg'ilon shahar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda fosh bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, mas'uliyati cheklangan jamiyati mas'ul shaxslari tomonidan ishlab chiqarish sexida tabiiy gaz sarfi 96.193 kub metr bo'lgan uskunalarni tarmoqqa hisoblagichdan tashqari ulab olingan. Natijada 200.3000 kub metr tabiiy gazdan tijoriy maqsadda noqonuniy foydalanish oqibatida davlat va jamiyat manfaatlariga 520 million so'mdan ortiq zarar yetkazilgan. Tadbirkor degani xalqqa ko'makchi bo'lishi zarur, biroq xalqning haqqiga xiyonat qilgan shaxs u kim bo'lsa ham qonun oldida albatta javob beradi. Ayni vaqtda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilayotgan tergov va surishtiruvlar yakunida esa jinoyat ortidagi boshqa haqiqatlar ham albatta oshkor bo'ladi. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Abijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan.